Salom do'stlar, bilib qo'ygan yaxshi kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Bugun men sizlarga dollardagi belgilar ma'nolarini aytib beraman. Bu juda qiziq bo'ladi. Qani, ketdik. Dollarning hozirgi ko'rinishi 1928-yildan chop etilishni boshlagan. 1 dollar kupyuralarining dizaynini o'sha paytlarda AQShda istiqomat qilgan rossiyalik rassom Nikolay Rerix o'ylab topgan. Hozir 1 dollarlik kupyurani ko'rib chiqamiz. Dollarning orqa tarafida asosan buyuk piramida bilan burgutni surati mavjud. O'ng tarafda oq boshli pastki tarafi qalqonda berkitilgan, qalqonga esa bayroq tasvirlangan burgut bor. Burgutni tumshug'ida lenta mavjud. Bu lentichkada E pluribus unum degan yozuv bor. Bu yozuvning ma'nosi ko'plardan biri yoki boshqa xalqlarning orasida bitta degan ma'noni anglatadi. 1 dollarlik kupyurani chap tarafida esa piramida bor. Piramidaning tagida Novus Ordo Seclorum degan yozuv mavjud. Bu yozuv yangi dunyo tartibi degan ma'noni anglatadi. Piramidaning tepasida ham Annuit Coeptis degan yozuv bor. Bu yozuv esa u bizni ishimizga baraka beradi deb xudoni nazarda tutib yozilgan. Mana bu ko'z esa sirli hukmdorlik mo'jizasini anglatadi. Nimaga sirli desangiz, chunki siz faqat ko'zni ko'rasiz, kimligini esa bilmaysiz. Shu ma'noda sirli deyilgan. Hukmdor esa bir ko'zi bilan hamma yo'qni ko'rib turadi. Mo'jiza deyilganining sababi esa ko'z piramida tepasida havoda turgani uchun shunday deyiladi. 1 dollarlik kupyurasini orqa tarafida Van degan yozuv mavjud. Uning tepasida mayda harflar bilan In God We Trust degan so'z yozilgan. Bu so'z biz Xudodan umid qilamiz deb tarjima qilinadi. Yana burgutga qaytsak. Burgut bayroq tasvirlangan qalqonda o'zini saqlayapti. Bir panjasida 13 ta o'qlar mavjud. Boshqa panjasida esa 13 ta zaytun mevasi bilan 13 ta zaytun barglari bor. Burgutni bitta qanotida 32 ta qanot patlari mavjud. Boshqa qanotida esa 33 ta. Aytishlaricha, bu sonlar masonlarga bog'liq sonlar emish. Burgutni tepasida esa 6 ta burchaklik Davudning yulduzi bor. Aytishlaricha, bu belgi maxsus tanlangan yagona xalqni anglatadi. Shuningdek, bu joyda ham 13 ta yulduz mavjud. Ko'rib turganingizdek, dollar kupyurasida 13 soni juda ko'p uchraydi. Buni har xil ma'nolari bor. Ulardan biri 13 soni juda katta kuchga ega ekanligidir. Yana biri esa 13 sonini ba'zi odamlar omadsiz va qora zulmatdek sirli son deb hisoblashadi. Hatto AQShda ba'zi mehmonxonalarda 13 sonli etajlar yo'q bo'ladi. Chunki 13 sonidan qo'rqadigan odamlar ham bor. Bu kasallik, ya'ni fobiya nomi triskadekafobiya deyiladi. Dollarning oldi tarafida B harfini ko'rish mumkin. Bunday harflar dollarni qayerda chiqarilganini anglatadi. Masalan, A harfi bo'lsa, demak Bostonda chiqarilgan. C harfi bo'lsa, Filadelfiyada chiqarilgan. Agar B harfi bo'lsa, Nyu-Yorkda chiqarilgan bo'ladi. Shuningdek, dollarni qayerda chiqarilganini bir xil 4 marta yozilgan sonlardan bilib olsa bo'ladi. Masalan, kupyura Dallas shahrida chiqarilgan bo'lsa, demak unda 11 soni mavjud. Shuningdek, dollarda K harfi bo'ladi. Dollarning oldi o'ng tarafini tepasida ba'zi odamlar boyo'g'li chizilgan deydi. Ba'zilar esa o'rgamchak bor deyishadi. Agar dollardagi bir raqamini atrofiga diqqat bilan qaralsa, haqiqatda o'sha joyda boyo'g'li mavjud ekanligini ko'rish mumkin. Eng qizig'i, boyo'g'li nafaqat dollarda bor ekan. Aslida boyo'g'li AQShni Kapitoliya degan joyida balanddan sinchiklab qarasa, aniq boyo'g'lining qanotlarini va oyoqlarini ham ko'rishimiz mumkin. Ko'pchilik bu narsalarni kupyurani soxtasidan ajratib olish oson bo'lishi uchun chizilgan deyishadi. Ba'zi odamlar esa masonlarga bog'liq qandaydir belgi deyishadi. Ko'p odamlarda dollarning belgisi S harfini ustidan ikkita tayoqcha nimani anglatadi degan qiziqarli savol tug'ilishi mumkin. Tarixiy olimlarning fikricha, bunday dollardagi belgi United States degan so'zni birlashtirishganda S harfini ustidan U harfi o'zgarib, ikkita tayoqchasi qolgan deyishadi. Yana bir juda qiziqarli fakt. 11 sentyabr 2002-yildagi teraktdan so'ng terroristlar egzak minorasini dollar belgisidagi S harfini ikkita tayoqchasiga mos kelgani uchun aynan shu minorani portlatdik deb aytishgan. Ba'zi ijodiy shaxslar dollarda kelajak ko'rsatilgan deb dollarlarni bukib mana bunday ma'nolar chiqarishgan.
masalan 5, 10, 20, 50 dollarlarni keraklicha buklasa, kelajakni, ya'ni egizak minorasini portlayotganini ko'rish mumkin. Mana shunaqa gaplar do'stlar, men bu belgilarni shunchaki tasodif deb o'ylayman. Siz nima deb o'ylaysiz? Izohlarda yozib qoldiring. Men esa xayrlashib qolaman. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like qo'ying va kanalimizga qo'shiling. Hammangizga xayr.